Assalomu alaykum. Hozir sizlar bilan Moodle platformasida oliy ta'lim muassasalaridagi ma'ruza darslarini qanday qilib shakllantirish mumkinligini o'rganamiz. Ushbu ma'ruza darslari quyidagi shaklda kechadi. Ya'ni ma'ruzalarni bir necha qismlarga bo'linadi. Ular orasiga savol topshiriqlar qo'yib chiqiladi va ushbu savol topshiriqlarini talaba bajaradi. Shunga qarab uning ma'ruzani o'zlashtirgan, o'zlashtirilmaganligi o'qituvchi tomonidan kuzatib boriladi. Ya'ni o'quvchi ma'ruzani biror qismini o'qiydi, bir qismini o'qiydi. Undan keyingi sahifaga o'tganda unga shu qismdan savollar qo'yiladi. Savollarga to'g'ri javob bera olmasa ma'ruzaning o'sha birinchi qismiga yana qaytarib yuboriladi. Ya'ni toki ma'ruzani to'liq o'qib chiqib, savollarga javob bermaguncha o'quvchi ma'ruzani keyingi qismlariga o'tib keta olmaydi. Xuddi mana shu usuldagi ma'ruza darslarini shakllantirishni hozir ko'rib chiqamiz. Demak, buning uchun kursimizga kiramiz. Tahrirlashni yoqamiz. Aytaylik, mana shu joyga men ma'ruza qo'shmoqchiman. Add an activity or resource, element yoki resource qo'shish va bu yerdan lesson elementini tanlaymiz. Bu o'zbekchada dars elementi bo'ladi. Man belgisini eslab qoling. Ustiga bosib, qo'shish tugmasini bosamiz va bizdan nomini so'raydi. Aytaylik, ma'ruza kirish darsi ma'ruzasi bo'lsin. Izoh aytaylik. O'qituvchilar uchun Moodle darsi kirish ma'ruzasi deymiz va izohni ko'rinadigan qilib qo'yamiz. Endi bu yerda sozlamalariga o'tamiz. Appearance bo'limida progress bar degan tushuncha bor. Bu o'quvchi ma'ruzani qanchalik foiz bajarishini o'ziga o'sha real vaqt davomida ko'rsatib turadi. Buni yoqib qo'ygan ma'qul. Keyingisi display ongoing score ham xuddi shu narsa deyarli, uni ham yoqib qo'yish kerak. Slide show qolgan narsalarga tegmasa ham bo'ladi. Endi maximum number of answers degan narsa bor. Bu aytaylik dars davomida har xil savollar qo'yish mumkin. O'sha savollarni variantlari nechta bo'ladi maksimal? 5 ta deb qabul qilish menimcha ma'qul. Bundan ko'p ozi biroz ozroq qiladi. Endi keyingi qismda ma'ruzaning boshlanish va tugash vaqti va qancha muddat davom ettira olish mumkinligi. Yodingizda bo'lsa, buni o'sha quiz, ya'ni viktorina sinov elementini qo'shganda ko'rib chiqqandik. Ya'ni birinchi qator bu yerda boshlanish muddatini, ikkinchi qator tugash muddatini, time limit esa qancha vaqt berilishi umumiy, ya'ni o'quvchi ma'ruzani ustiga kirgandan keyin qancha vaqt davomida tugatib ketishi kerak. Agar shu vaqtdan o'tib ketsa, tizim avtomatik uni ma'ruza topshirmagan deb hisoblab ketadi. Biz bularga tegmaymiz. Ya'ni ma'ruzalarni ochiq qoldiramiz. Agar siz qanaqadir muddatlarni belgilamoqchi bo'lsangiz, mana shu bo'limdan belgilab olaverasiz. Flow control bo'limi. Bu bo'limdagi hammasini yoqib, ularni
yoqib qo'yish kerak. Mana maksimum number of attempts degani aytaylik, ma'ruzada necha marta qatnasha olishi mumkin o'sha darsda talaba. Menimcha buni iloji boricha ko'proq qilib qo'ygan yaxshi, chunki talaba biror narsa ma'lumotni esdan chiqarib qo'ysa, yana qaytib kirib o'sha joydan o'qib, o'rganib olishi uchun qolgan kattaliklarga o'zgartirmaymiz va biz uchun muhimi baho, ya'ni grade bo'limi. Bu yerda O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarida ma'ruza darslari uchun hech qanday baho qo'yilmaydi baholar jurnaliga. Shuning uchun bu yerda turgan baholashni biz olib tashlashimiz kerak, ya'ni nanga qo'yib qo'yamiz. Shunda biz ma'ruza uchun baholar jurnalida joy ochilmaydi va keyin bizning umumiy bahomizga bu ma'ruza ta'sir qilmaydi, lekin talaba buni o'qib o'rganishi majbur. Ana bu retakes allowed va handling of retakes degan tushunchalar bor. Bu qaytarish, buni qayta topshirishga ruxsat berish ma'nosida. Menimcha buni ham ochib qo'yaverish kerak. Chunki biz ma'ruza qat'iy qandaydir talablarimiz yo'q ma'ruzaga. Ma'ruzada iloji boricha bilimni berish kerak o'quvchiga, shuning uchun bu narsalarga ruxsat berib qo'yish hech qanday ortiqcha muammolar keltirib chiqarmaydi deb o'ylayman. Demak, sozlamalarni sozladik. Endi save and display bosamiz va bizda mana bunday oyna hosil bo'ladi. Demak, biz birinchi navbatda ma'ruzamizni tayyorlab olgan bo'lishimiz kerak. Aytaylik, mana men tayyorlab olgan ma'ruza matni, shunday shuncha ma'ruza matni bor. Endi buni men qismlarga bo'lib qo'yib chiqaman, ya'ni demak, bu yerda add content page bor, add question page bor, bizni qiziqtiradigan ikki bo'lim. Add content page bu ma'lumot joylanadigan sahifa, question page esa savollar joylanadigan sahifa. Birinchi navbatda albatta content page qo'shiladi. Add content page ga bosamiz va sarlavhasini qo'yamiz. Aytaylik, muqaddima. Muqaddima deymiz va bu yerda Word'da oldindan tayyorlab qo'yganimizni olib bu yerga qo'yamiz. Mana oldin aytganimdek, mana bu qismda deyarli Word'da bor imkoniyatlar mavjud, hammasini bemalol ishlatish mumkin. Hozir menga ular zarur bo'lmaganligi uchun ishlatmayapman. Yo, mana masalan 7-chini qoraytirmoqchi bo'lsam, qoraytiraman. Endi content 1, content 5 kecha turibdi. Bu sahifani tagida chiqadi va qaysi sahifaga sakrash imkonini berishni bildiradi. Ya'ni men bu birinchi sahifa, shuning uchun bu yerda keyingi sahifa deb yozamiz va next page ni tanlaymiz. Ya'ni o'quvchi buni o'qib o'rgandi va ostida keyingi sahifa degan tugma chiqadi. Keyingi sahifa tugmasini bosadi. Keyingi sahifaga o'tib ketadi. Save page qilamiz. Ya'ni bizning birinchi ma'ruzamizning birinchi muqaddima qismi tayyor bo'ldi. Endi edit content page qilamiz. Yana bitta ma'lumot matni qo'shamiz. Endi mening ma'ruzamning keyingi qismi Moodle tabati nima? Moodle tabati nima? Mana
programming bu kısmını ham olib qo'yaman. Mana Word'da qanday holatda bo'lsa, shunday holatda tushdi. Bu yerga endi birinchi oldingi sahifa, chunki bu ikkinchi sahifamiz, oldingi sahifa sakrash belgimiz oldingi sahifaga sakrab o'tadi. Content 2 ga esa keyingi sahifa deymiz va next page keyingi sahifaga sakrab o'tadi. Save page qilamiz. Mana bizda ikkita sahifa bo'ldi. Endi biz savol sahifasini qo'shamiz. Savollarni ham essay, matching ya'ni moslashtirish, multi choice, o'sha biz bilgan ABCD test, bizga kerak bo'lmagan numerical degan bo'lim, buni biz umuman ishlatmaymiz, ishlatmasak ham bo'ladi. Short answer qisqa javob va true false to'g'ri noto'g'ri. Men hozir multi choice'dan foydalanmoqchiman. Bu yerda essaydan tashqari hammasi avtomatik tarzda baholanadi. Essayni o'qituvchi o'zi baholashiga to'g'ri keladi. Multi choice'ni tanlab add question page qilamiz. Mana title. Birinchi savol degan sahifa bo'ladi va bu yerda savollar aks etishi kerak. Endi men mavzudan qarayman. Moodle masofaviy ta'limni boshqaruv tizimi aytaylik. Mana Moodle 70-yil oxirida ishlab chiqarilgan degan ma'lumotim bor. 2002-yilda 1.0 ishlab chiqarilgan degan ma'lumot bor. Foydalanish mukammallash 25-30% darslarni to'liq holda masofaviy ko'rinishga olib o'tish g'oyasi ilgari surildi degan. Men aytaylik bir aniqroq ma'lumotni olamiz. Moodle oxirlarda Avstraliyada ishlab chiqarilgan. Moodle qaysi davlatda ishlab chiqarilgan? Multiple answer'ını tanlashni tavsiya bermayman, chunki bu 2-3 ta to'g'ri javob bo'lsa, shundagina qo'llanadi. Demak, birinchi javob Avstraliya. İkinci cevap Yangi Zelandiya. Mende üçüncü cevap aytaylik Germaniya. Dördüncü cevap ana Büyük Britaniya. Endi Avstraliya bizde doğru cevap. Doğru cevabını bergenge maqtovlar bildirib qo'yamiz va uni keyingi sahifaga o'tishiga ruxsat beramiz. Mana bu yerda turibdi. Mana bu skorni 0 qilib qo'yish kerak, chunki biz baholamaymiz buni baribir. Answer noto'g'ri javoblar Yangi Zelandiyaga. Ularga afsus. Qayta urinib ko'ring. Bildirgisi e'lon qilinadi. Buni ko'paytirib olamiz va har bir noto'g'ri javobga qo'yib chiqamiz. Mana endi agar to'g'ri javob bersa, keyingi sahifaga o'tishga ruxsat berdik, lekin noto'g'ri javob berganda shu sahifada qolish, ya'ni boshqa variantni tanlashga imkon berish yoki ma'lumotni qayta o'qib kelishni buyruq berish mumkin. Masalan, noto'g'ri javob tanlaganda keyingi sahifaga qaytish buyrug'ini berib qo'ydim mana, ya'ni u ma'lumotlar bor sahifaga qaytib, o'sha ma'lumotlarni yana bir karra o'qib chiqishiga to'g'ri keladi va keyin yana qaytib kelib, shu savolga qaytadan javob beradi. Bu usul o'quvchining ma'ruzani o'qiyotganligini aniqlab olish uchun yordam bersa, ikkinchidan ma'ruzalarni fayl shaklida emas, mana bunday matn shaklida tizimni o'ziga joylash bu tizimga tushadigan og'irlikni ham ancha yengillashtirib beradi. Save page qilaman. Mana
bizde bir savol sahifası paydo bo'ldi. Endi yana bir content page ochamiz. Bu yerda endi modulda kurs tarkibida qanday element va resurslarni qo'llash mumkin degan sahifa. Mana bunday anchagina ma'lumotlarni olib sahifaga joylaymiz va bu yerdan yodingizda bo'lsa, bizning ikkinchi qismimizning sarlavhasi modul tipida nima edi? Bu yerda aynan shuni yozib qo'yib, mana bu yerda mana modul tipida nimani tanlaymiz? O'sha ma'lumot saqlangan oldingi sahifa yoki keyingi sahifa. Saqlaymiz. Mana bizda keyingi sahifa ham tayyor bo'ldi. Endi yana savolni qo'yamiz. Endi aytaylik, biz true false ni tanladik. Endi bu ikkinchi savol bo'ladi bizda va savolni qo'yamiz. Keling, savol o'ylab ko'ramiz. Forum deyimiz de. Forum deyip bana bunu dey koyalımız. Şimdi doğru mu diyen savunu koyalımız. Birinci cevap doğru. İkinci cevap doğru. Endi bu yerde doğru cevap no doğru bo'ladi. Shuning uchun doğru cevapdan keyingi sahifaga o'tish imkonini berib, unga maqtovni yozib qo'yamiz. Doğru cevap esa no doğru hisoblanadi. Shuning uchun afsus, qayta ko'rinib ko'ring deymizda uni modul tarkibida qanday element va resurslarni qo'llash mumkin degan sahifaga qaytarib yuboramiz. Saqlaymiz. Mana bizda endi bu yerda ma'lumotlar ko'p edi, shuning uchun ikkinchi savol sahifasini ham qo'shamiz. Aytaylik, matching mana bu endi 3-chi savol bo'ladi bizda. Moslashtiring bizda. Mana izohlarni oldim. Bu yerga qo'yib chiqamiz. Demak, buni izohi glossary. Buni izohi sinov. Buning izohi esa seminar. Mana biz belgilab oldik. Endi agar o'quvchi mana turibdi correct response. Agar o'quvchi xato to'g'ri javob bersa, correct response. Agar to'g'ri javob bersa, barakalla so'zini e'lon qilamiz va keyingi sahifaga o'tishga ruxsat beramiz. Qalin olib tashlaymiz. Agar noto'g'ri javob bersa, afsus, qayta urinib ko'ring yoki o'zingiz qandaydir shunday jumlalarni o'ylab topishingiz mumkin. Bu erkin, ixtiyoriy va uni
Yana o'sha modulli kurs tarkibida qanday element va resurslarni qo'llash mumkin degan sahifaga qaytarib yuboramiz. Ya'ni shulardan bittasida xato qilsa ham u keyingi sahifaga o'ta olmasdan oldingi ma'lumot sahifasiga qaytib, o'sha ma'lumotni o'zlashtirib kelishiga to'g'ri keladi. Save page qilamiz. Keyin mana bu saqlandi. Endi yana bir content page qo'shamizda. Aytaylik, bu content page pejni qo'shishimdan maqsad men slaytlarni qanday qilib qo'yish mumkinligi ma'ruza shaklida shuni tushuntirmoqchiman. Shuning uchun buni xulosalar deb nomlaymanda. Mana bu yerda xo'sh biror bir slaydni olamiz hozir va uni o'sha yerga qo'yishni o'rganamiz. Adashmasam, mana shu yerda slaydlar bor, mana birinchi slayd. Hozir bu yerda ma'lumotlar uncha bir-biriga mos kelmaydi. Maqsadim sizlarga yo'l-yo'rig'ini tushuntirish bo'lganligi uchun. Yo'q, afsus, bu biroz to'g'ri kelmaydigan, etikaga to'g'ri kelmaydigan slayd ekan. Kelinglar, yaxshiroq slaydni qidirib ko'ramiz. Mana shu slayd, mana. Kerakli slaydni ochib oldik, mana. Mana. Endi biz bunu u yerga qo'yishimiz uchun bizga rasm holida kerak. Rasm holida qo'yish biz uchun qulay. Shuning uchun faylga kiramiz, PowerPointdan exportga kiramiz. Mana export. Izminit tip faylga kiramiz va rysunok JPEG'ni tanlaymiz. Va saqlaydi qak tugmasini bosamiz. Va qayerga saqlash kerakligini ko'rsatamizda. Ko'rsatamiz. Mana bu yerda mana qaysilarini eksport qilishni xohlaysiz, faqat shu sahifanimi yoki hammasinimi? Men hammasini deyman. Mana tayyor bo'ldi. Ko'rishimiz mumkin. Mana alohida papka bo'lib tushdi. Slaydimiz nomi bilan mana har bir sahifasi alohida rasm bo'lib tushdi. Endi mana bu birinchi slayd men uchun kerak emas, shuning uchun buni o'chirib yuboraveraman. Va bu rasmlarni birma-bir qo'yib chiqamiz. Xulosa sahifamizga. Ya'ni yodingizda bo'lsa, rasm qo'yishni ko'rsatgandim. Mana bu belgi orqali bosam, belgiga bosamiz va rasmni tanlaymiz. Favorite file. Bizda u stolda model imkoniyatlari degan papkada turgan edi. Slide tanladim, qo'ydim. Upload this file. Mana description kerak emas bizga. Save image qilamiz mana. Rasm tushdi birinchisi va eng oxiriga olib kelib chiqqancha bir marta bosgani bosib enter bilan keyinroqqa tushamiz. Endi keyingi rasmni qo'yamiz. Xuddi shu yo'l bilan mana upload file, upload file slide 3. Description kerak emas. Demak, mana ikkinchi slaydni ham qo'ydik. Endi uchinchi slaydni qo'yamiz. Mana. Mana ko'rganingizdek, mana shunday shaklda rasmlar, slaydni ketma-ketlikdagi rasmlar shaklida qo'yib chiqish mumkin va description'dan dersning yakuniga saklaymiz. Bu keyingi sahifa bo'ladi bizda. Yo'q, birinchi navbatda oldingi sahifaga qaytishni ko'raylik, ya'ni bu sahifaga, keyin esa
dersin yakınlığına kaçış mümkün olaydı. Next page. Saxlayıb save changes basamız. Mana xulosalar bo'limimiz ham tayyor bo'ldi. Endi biz bu yerga content page yana bitta qo'shamiz da. Bu dars yakuni. Mana bu yerga dars tugaganlik haqida qandaydir qisqacha ma'lumotni yozib qo'yamiz. Bu mavzu dersimiz tamamlandı. Şu yerge gelipsiz mi? Demek siz ancakine bölümünü uzlaştırıp aldınız. Ha, bu yerde endi oldingi ve keyingi sahifalar bo'lmaydi, tugatish tugmasi bo'ladi ve u end of lesson bo'limiga sakraydi. Save page qilamiz, mana tayyor bo'ldi. Endi buni o'zimiz ko'rib chiqamiz. Mana preview bosganimizda Preview'da her daim basıp istediğin vaxtda körib olish mümkün. Mana muqaddima, muqaddima sahifası, ma'lumotlar. Keyingi sahifani basamız. Mana istediğin bo'lsa keyingi sahifa degandik. Mana yana ma'lumot sahifamiz chiqdi. Mana oldingi ve keyingi sahifalar tugmasi paydo bo'ldi. Keyingi sahifa tugmasini bosganimizda bizga mana savol chiqdi. Demak bu keling, noto'g'ri javobni belgilab ko'ramiz. Germaniya belgilab ko'ramiz. Men sabitni bosganimda afsus, qayta urinib ko'ring deydi va keyingisini bosish tugmasini bosganimda meni ma'lumotlar sahifasiga qaytarib yuboradi va endi men o'qib o'zlashtirib to'g'ri javob beraman va keyingi sahifaga o'tganimda yangi ma'lumotlar sahifasi ochiladi va yana savol sahifasi mana bu bir joyga yozib klassari xuddi turidagi savollarni yaratish avtomatik bu sinov bu seminar qilamiz mana javoblarimiz hammasi to'g'ri ekan barakalla deyildi kontaometrishni bosamiz va bizda oxirgi sahifamiz ochildi. Mana rasmlarni qaray shakllantirganimiz mana bunday holatda chiroyli shaklda turibdi va darsning yakuniga bosamiz. Ushbu mavzu darsimiz tamomlandi. Shu yerga yetib kelibsizmi? Demak, siz anchagina bilimni o'zlashtirib qoldingiz. Tugatish. Mana dars tugadi. Tugaganligi haqida ma'lumot. Talabada ham xuddi shunday ko'rinadi. Siz mana shu preview orqali bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Endi 7 sahifasidagi ba'zi tushunchalar bilan o'rtoqlashib o'tsam, page title degani biz o'sha har sahifa ochganimizda yozayotgan sahifamiz nomi, bu page type sahifaning turi, mana bu yerda ma'lumot, bu yerda savol, test joylanganini ko'rib turibmiz. Bu yerda bu sahifadan qayerlarga sakrash mumkinligi. Endi mana bu sahifani yuqoriga yoki pastga surish imkonini beradi. Mana bosib turib uni qayerga surish kerakligini belgisini bosamiz va darsni shu yerga surib qo'yadi. Mana masalan mana buni tanladim. Ko'rdingiz, mana muqaddima shu yerga kelib qoldi. Yo'q, bu yer boshida tursin. Mana yana joyiga qaytarib qo'yaman. Mana bu sozlamalar tugmasini bosib, uni ichini tahrirlashimiz mumkin. Mana bu esa sahifadan nusxa olish. Bu faqatgina shu sahifani o'sha sinab ko'rish, bir preview yana. Bu esa sahifani o'chirib yuborish. Demak, endi keling
Ushbu ma'ruza sahifasi talaba ko'zi bilan qaralganda qanday bo'ladi? Shuni ko'ramiz. Menda mana kirish darsi degan ma'ruza paydo bo'ldi. Ustiga bosganimda mana kirish darsi muqaddima sahifasi. Keyingi sahifani bosganimda mana menda 13% ga ma'ruzani o'qib bo'lganim ko'rinyapti. Bu yerda aytaylik, talaba bitta ma'ruzaga kirdi-yu, lekin nimadir bo'lib, ishi chiqib qolib, chiqib ketdi va keyingi safar kirganda yana boshidan boshlash shart emas. Tizim o'zi so'raydi, davom ettiramizmi yoki boshidan boshlaymizmi deb. Davom ettirishga ha deyilganda, o'sha qolgan joyiga tizim avtomatik tarzda yuboradimi? Mana keyingi sahifaga o'tdim, 25% ga o'zlashtirdim. Avstraliyani to'g'ri javob berdim. Talabada ham mana shunday holat ko'rinadi. Javob beradi. Davom etish, mana xulosalar qismi, darsning yakuni va tugatish. Mana 100% ga ma'ruza yakunlandi. Ma'ruza o'zlashtirildi. O'qituvchilarga, modulda kurs yaratayotganlarga mana shu dars elementidan, ya'ni lesson elementidan unumli foydalanishni tavsiya qilardim. Bu videoda iloji boricha to'liq uni ochib berishga harakat qildim. Endi siz shu sozlamalarni o'zingizga moslab joylab chiqasiz. Sahifalar soni nechta bo'lishi sizning izningizda, bitta bo'lishi ham mumkin, 10 ta bo'lishi ham mumkin. Umuman savol qo'ymasligingiz ham mumkin yoki 5 ta sahifa qilib har birini orasiga 5 tadan savol qo'yib chiqishingiz mumkin. Bu endi o'qituvchining darsning mazmunidan kelib chiqib qiladigan ishlari bo'lganligi uchun asos yana mana shu ishlar qaytariladi xolos. Ortiqcha hech narsa qilinmaydi, ya'ni sahifa qo'shasiz, ma'lumot to'ldirasiz. Bo'ldi. Bu yerda yana bir narsaga e'tibor berib ketaylik. Masalan, mana bu modul tipida nima degan sahifaga aytaylik, video qo'shishimiz kerak edi. Biz video qo'shilish kerak, mana shu o'rtaga qo'shmoqchimiz. Qo'shishimiz kerak bo'lgan joyga kelib olamizda. Mana yodlaringda bo'lsa, biz YouTube'dan biror videoni linkini olamiz. Havolasini olib, video qo'shishga bosib, mana bu yerga havolani qo'yib, insert media qilamiz va o'rtaga tekislab qo'yamiz. Save qilganimizdan keyin bu sahifani ko'rganimizda mana ma'ruzamizni o'rtasida video, yana tagidan ma'lumot ketyapti. Rasmni ham xuddi shunday qilish mumkin, audioni ham xuddi shunday qilish mumkin. Ya'ni video qo'shayotgan joyimiz mana shu joydan video qo'shayotgan bo'lsak, shu yerdan audio ham qo'shish mumkin. Endi audioni faqat rasmdagidek kompyuterimizdan tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, keling tanlaymiz. Mana shu yerda yana birinchi mavzu degan audioni qo'yamiz. Mana audiomiz mana bu yerga kelib tushdi. Chunki men bu kursorni shu yerga qo'ygan ekanman. Sizlar kursorni kerakli joyga olib borib, keyin audio qo'yasizlar. Mana audio, video qo'yish, rasm qo'yish, matn joylashtirish haqida ham ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Endi bemalol ma'ruza darslarini shunday shaklda tashkil etishingiz mumkin. Bu o'sha aytganimdek, birinchidan tizimga ortiqcha fayllar yuklanib, uni og'irlashib ketishini oldini olsa, ikkinchidan
o'quvchining ham aniq mana shu ma'lumotlarni o'qiyotganiga o'qituvchi ishonch hosil qilib boradi. Ya'ni siz fayl yuklab qo'ysangiz, o'quvchi xohlasa uni o'qiydi, xohlamasa o'qimaydi, lekin mana bunday holatda shakllantirilsa, o'quvchi majbur bo'ladi ma'lumotlarni o'qib chiqishga. E'tiboringiz uchun rahmat.